Нигер жанубдаги Зонга Кангаги шахарчасы. Кыркьёшли Хадизату озод ва эркин ҳаёт учун курашиб, жаҳаннам кунини бошдан кечирган. Дастлаб Торик қабиласи назорати остида эдим. Ўшанда Эл-Ҳожи Сойли мени ва яна қул сифатида кўрилган 7 нафар ваҳай аёлини ўз қўли остига олиш учун сотиб олди. Ёшим 12 да эди. Ваҳайя Нигер жанубидаги қуллик шакли. Унга мувофиқ, бадавлат эркаклар исломда кўрсатилган фақат 4 хотин олиш кўрсатмасини четлаб ўта олишади. Улар атиги $200 ёш аёлларни 5-чи хотин сифатида сотиб олишлари мумкин. Шунингдек, баъзида ёш аёлларни совға сифатида ҳам тортиқ қилишади. Bu amal sadaqa deya ataladi. Men erimga, xotinlari va bolalariga xizmat qilishim kerak edi. Mollarga qarab dalada ishlashim lozim edi. Erkakning 4 xotini va ulardan farzandlari qonuniy ko'rilsa, 5-chi xotinlar amalda erlar uchun quldirlar. 20 yil avval Niger qullikka qarshi kurashda muhim qadam qo'ydi va xayya jinoiy amallar qatoriga kiritildi. Hadizatu ana shu qonun asosida ozodlik uchun o'z kurashini boshladi. 2006 yili Hadizatu o'zi istagan shaxsga turmushga chiqqani uchun boshi g'avg'oda qoldi. To'ydan keyin sobiq egasi hanuz uning nikohida ekanligini da'vo qilib mahkamaga tortdi. Mahkama Hadizatuni aybdor deb topib, homilador holida unga qamoq jazosi belgiladi. 2 yildan keyin u Niger hukumati ustidan G'arbiy Afrika uyushmasi adliya mahkamasiga arz qildi. Mahkama Hadizatuning sobiq egasini jazoga tortmagani va uni himoya qilish yo'lida mavjud qonuniy mas'uliyatini bajarmaganligi uchun Niger o'zining qullikka qarshi qonunini o'zi buzganligi haqida hukm chiqardi. 2009 yili Hadizatuga ko'rsatgan jasorati uchun Amerika Tashqi ishlar vazirligining mukofoti topshirildi. Inson huquqlar tashkilotlariga ko'ra, vahaya qulligini bekor qilish haqidagi qat'iy qonunlar tufayli hozirda ayol qullarni olmoqchi bo'lganlar hiyla yo'lga o'tishgan. Hozirda vahaya yoki joriya qulligi uchun sotiladigan ayollarni mollarga qo'shib chegara osha Nigeriyaga yuborishmoqda. O'sha yerda ayollarni sotib, mol savdogarlari yana ortga qaytishadi. Professor Denwood Chirva Cape Town'dagi bilim yurti huquq bo'limi rahbari va Birlashgan Millatlar tashkilotining qullikka qarshi kurash jamg'armasi raisi. Unga ko'ra, agarda bu amalga qarshi qat'iy choralar ko'rilmasa, yanada ko'proq insonlar qullikka tushib qolishadi. What is lacking is of course political will. Siyosiy iroda yetishmaydi. Shuningdek, qonunlarning amalga oshirilishini ta'minlovchi tizim kerak. Nafaqat vahaya qulligi holatlarining oldini olish uchun, balki bu ishga qo'l urganlarni qonunga muvofiq jazolash uchun. Bugunda Hadizatu oilasida baxtli hayot kechirmoqda. Boshimdan o'tganlarning hech biri uchun qayg'urmayman. Qilgan ishlarim bekor bo'lmadi. Mening taqdirim va hayalar taqdirini jahonga ko'rsatdi. Men qullikka qarshi kurashda qat'iyman.